Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Biz priключениялар bilan tug'ilgan kunga kechikib yetib keldik. Yo'l pastirib to'yga boramiz endi. Lokatsiya tashlab borishgan ekan. Oldingi eski boshqa joyda lokatsiyaga uzoq joyga ketib qolamiz. Uyimiz oldida ekan. Qolamiz aytiya. Alanani balanda tentrab. Yuzingizda qoning. Keldik. Lekin pastirib sizga videolar qo'yamiz, xudo xolasa. Bayıklar var, bayıklar. Bayıklar var. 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 Bayıklar Boys, what's the last day?